Mashinalar shunchalar ko'paydiki, shahrimiz doimiy shovqin, ko'chalar esa chang. Shu bois bularning barchasini siz tashqarida qoldirishni xohlaysiz. Biz esa buni qanday qilishni bilamiz. Imzodan Engelberg Thermo 78, bu uyingizning yangi standartlarini belgilovchi premium rom. 78 mm qalinlikdagi alyumin profil, maxsus termoko'prik va ko'p kameraga ega tizim uyingizda a'lo darajadagi issiqlik va shovqin izolyatsiyasini ta'minlaydi. Maxsus qoplama va anodlash texnologiyasi tashqi muhit ta'siridan himoya qilib, uzoq vaqt xizmat qilishini ta'minlaydi hamda O'zbekiston iqlimiga mos mustahkamligini ham oshirib beradi. Maksimal 3 metr balandlikdagi tavaqa va energiya tejovchi qo'shoyna interyeringiz uchun panoramali manzara yaratadi. Shovqin, shamol va changdan himoyalashdan tortib, benuqson ishlaydigan furnituralarigacha har bir detali puxta o'ylangan. Termo 78, uyingiz uchun ishlaydigan ishonchlilik, qulaylik va uslub uyg'unligi. Imzo, uyingiz uchun to'g'ri tanlov.